Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda O'z gidromet qamchiq dovonidan o'tuvchilar uchun shoshilinch xabar e'lon qildi. 2022 yilda ish haqqi, pensiya va stipendiya oshiriladi. Ijtimoiy tarmoqlarda deputat Firuza Jurabekovani obro'sizlantirishga qaratilgan video tarqalyapti. Rustam Inoyatov lavozimidan ozod etildi. O'zbekistonda rasmiy ishsizlik darajasi ma'lum qilindi. Toshkent viloyati ichki ishlar bo'limi boshlig'i deputatni obro'sizlantiruvchi video bo'yicha rasmiy ma'lumot berdi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. O'z gidromet Qamchiq dovonidan o'tuvchilar uchun shoshilinch xabar e'lon qildi. Ertaga 17 noyabr kuni Qamchiq dovonida kuchli yog'ingarchilik kuzatiladi. Tuman tushib, ko'rinuvchanlik 50 metrgacha pasayishi kutilmoqda. Bu haqda gidrometeorologiya xizmati xabar berdi. Markaz ma'lumotiga ko'ra, 17 noyabr kuni A373 Toshkent O'sh avtomobil yo'lining Qamchiq dovoni hududida qor ko'rinishida yog'ingarchilik vaqti-vaqti bilan kuchli yog'ingarchilik bo'lishi mumkin. Tuman ko'rinuvchanlik 50 metrgacha pasayishi, shamol tezligi 17-22 m/s'dan 25-27 m/s'gacha kuchayishi kuzatilmoqda. Yo'llarda yaxmonlik va qor uyumlari yuzaga kelishi mumkin. Eslatib o'tamiz, 17-18 noyabrda O'zbekistonda Volga bo'yi orqali Rossiyaning Yevropa hududi ustidan shakllangan nam va sovuq havo massasi kirib keladi. 2022 yilda ish haqqi, pensiya va stipendiya oshiriladi. 2022 yilda ish haqqi, pensiya va stipendiya nafaqalar miqdori oshiriladi. Bu haqda Moliya vazirligi tomonidan e'lon qilingan 2022 yil uchun davlat byudjeti loyihasida ma'lum qilindi. Byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasiga transferlar uchun 14 trillion so'm, ta'lim kreditlarini moliyalashtirishga 1 trillion so'm, davlat tibbiyot sug'urtasi jamg'armasi xarajatlari uchun 599 milliard 564 million so'm ajratilishi ko'zda tutilgan. Shuningdek, koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashish va vaksina sotib olish uchun 1.7 trillion so'm yo'naltiriladi. Ijtimoiy tarmoqlarda deputat Firuza Jurabekovani obro'sizlantirishga qaratilgan video tarqalyapti. Bugun jamoatchilik e'tibori ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videoga qaratildi. Videoda xalq deputatlari O'rta Chirchiq tuman kengashi deputati Firuza Jurabekovna va bir erkak noma'qul vaziyatda ekani aks ettirilgan. Video virus bo'lib ijtimoiy tarmoqlarda tarqalmoqda va jamoatchilikning noroziligiga sabab bo'lmoqda. Ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari deputatning shaxsiy hayotiga daxldor videoni tarqatib, uning shani va obro'siga putur yetkazishga urinish bo'layotgani qoralanmoqda. Firuza Jurabekovna o'zining ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida tarqalayotgan videolarga munosabat bildirib, bunda Toshkent viloyati ichki ishlar bo'limi xodimi Rahimov Ziyodullani ayblagan. Toshkent viloyati ichki ishlar bo'limi xodimi Rahimov Ziyodulla, rahmat sizga, hammasi uchun javob berasiz hali. Nurafshondagi qiliqlaringiz, namunali uylardagi Milliy gvardiya xodimlari oldidagi kayf holatdagi qiliqlaringizni ko'rgan, bilganlar o'lgani yo'q hali. Barmog'imni sindirib, tirnog'imni sug'urib olib, meni nimalarnidir yozishga majbur qilganlaring uchun javob berasizlar hali. Endi nima bilan qo'rqitasanlar? Shunaqa shantajlarning borligini endi hamma biladi. 5ta erkak meni zo'rlab nimalarni yozdirmoqchi bo'lganligini ertaga aytaman. 2-oktyabr kuni meni ne qo'ylarga solgan, zo'ravonlik qilib nimalarni yozdirmoqchi bo'lganlarning men bloger, jurnalist, deputat do'stlarimni chaqirganimda qochib ketganlaringni hammasini aytaman. Sandaqa ifloslar o'zbek erkaklari nomiga faqat dog' tushiryapsanlar. Asl basharangni ochaman, ishon, dedi Firuza Jurabekovna. Videodagi hodisa qachon va qayerda tasvirga olingani aniq emas. Biroq vaziyat fuqaroning shaxsiy hayotiga daxldor bo'lib, uni ijtimoiy tarmoqqa tarqatish uning huquqlarining buzilishi demakdir. Marhamat, e'lon qiling. E'lon qiling. E'lon qiling. E'lon qiling. Marhamat, e'lon qiling. Ketdik, har kim o'zini qilgan qil. Rustam Inoyatov lavozimidan ozod etildi. Inoyatov 2018 yil 31 yanvar kuni O'zbekiston Respublikasi Milliy xavfsizlik xizmati raisi lavozimidan ozod etilib, O'zbekiston Respublikasi prezidentining davlat maslahatchisi lavozimiga tayinlangandi. O'zbekistonda rasmiy ishsizlik darajasi ma'lum qilindi. O'zbekistonda 2021 yilning yanvar-sentyabr oylarida ishsizlik darajasi 9.4% ni tashkil etib, o'tgan yilning shu davriga nisbatan 1.7% ga, yanvar-iyun oylariga nisbatan 4% ga kamaygan. Bu haqda Bandlik va mehnat
munosabatlari vazirligi xabarida aytildi. 2021-yilning yanvar-sentyabr oylarida mehnat resurslari soni 19.3 million kishini tashkil etib, 2020-yilning shu davriga nisbatan 1.1% yoki 201.4 ming kishiga oshgan. Iqtisodiyot tarmoqlarida band bo'lganlar soni 13.6 million kishini tashkil etib, mos davriga nisbatan 3.1% oshgan. 9 oyda rasmiy sektorda band aholi soni 6.1 million kishini tashkil qilib, 2020-yilning shu davriga nisbatan yuridik shaxslarga band bo'lganlar soni 7.9% yoki 450 ming kishiga oshgani kuzatilgani aytiladi. Norasmiy sektorda band bo'lganlar soni 5.9 million kishini tashkil etib, joriy yilning yanvar-iyun oylariga nisbatan 4.1% yoki 254 ming kishiga kamaygan. Ishga muhtoj bo'lganlarning umumiy soni 1.4 million kishini, ishsizlik darajasi iqtisodiy faol aholi orasida 9.4% ni tashkil etdi. 16-30 yoshgacha bo'lganlar orasida ishsizlik darajasi 14.9%, ayollar orasida ishsizlik darajasi esa 12.8% bo'ldi. Joriy yil yanvar-sentyabr oylarida respublikada iqtisodiy nofaol aholi 4.3 million kishini tashkil etib, o'tgan yilning mos davriga nisbatan 6% yoki 26.3 ming kishiga ortish kuzatildi. Toshkent viloyati ichki ishlar bo'limi boshlig'i deputatni obro'sizlantiruvchi video bo'yicha rasmiy ma'lumot berdi. Avvalroq ijtimoiy tarmoqlarda xalq deputatlari O'rta Chirchiq tumani deputati Feruza Jurabekovani obro'sizlantirishga qaratilgan video tarqalayotgani haqida xabar bergandik. Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi deputat bilan bog'liq vaziyat yuzasidan rasmiy ma'lumot berdi. Qayd etilishicha, Toshkent viloyatida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni oldini olish, jazo muqarrarligi va qonun ustuvorligini ta'minlash bo'yicha ichki ishlar bosh boshqarmasi va hamkorlikdagi tashkilotlar bilan xavfsiz hudud va xavfsiz tun tezkor profilaktik tadbirlarni o'tkazib kelinmoqda. Jumladan, tadbir davomida Bo'stonliq tumani Xumson mahallasida yashovchi fuqaro viloyat ichki ishlar bo'limiga ariza bilan murojaat qilgan. U arizada Sarvar va Bahrom ismli shaxslar tumandagi Chorbog' go'zal bog'i jamiyati hududida joylashgan dala hovlilarda ishratxona tashkil qilib, kunlik ijaraga berilishi va u yerda shaxslarni jinsiy aloqa qilishlari uchun shart-sharoit yaratishni ma'lum qilgan va ularga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Ushbu murojaatga asosan joriy yilning 2-oktyabr kuni ichki ishlar bo'limi boshlig'i tezkor xodimlari tomonidan o'tkazilgan tekshiruv davomida murojaatda ko'rsatilgan dala hovli ko'zdan kechirilgan. O'sha vaqtda ham xonadonda 2 nafar ayol, 2 nafar erkak kishilar borligi aniqlangan. Suhbat o'tkazilganda ular alkogol mahsulotlarini iste'mol qilgani va ishqiy munosabatda bo'lishi maqsadida kelganligini ma'lum qilganlar. Hozirda mazkur jarayon aks etgan video tasvirning ijtimoiy tarmoqlardagi o'zaro yozishmalar orqali tarqalgani holati yuzasidan qo'shimcha surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Shu o'rinda qayd etish joiz, shu kabi odob-axloq bilan bog'liq qonun buzilishi holatlariga qarshi viloyat ichki ishlar bo'limi boshlig'i tomonidan muntazam ravishda tezkor profilaktik tadbirlar o'tkazilib boriladi. Qiziq, ichki ishlar bo'limi boshlig'i xodimlari tomonidan o'tkazilgan reydlar videosi qanday qilib ijtimoiy tarmoqqa tarqaldi? O'zbekiston huquq-tartibot idoralarida shaxsga doir ma'lumotlar himoyasi shu qadar zaifmi?